Gravitatsiyani qanday yengish mumkin? To'r o'lchamli dunyo qanday bo'ladi? Yorug'lik tezligini o'zgartirish mumkinmi? Antimaterial orqali nimalar ixtiro qilish mumkin? Qora tuynuk qanday ishlaydi? Shu kabi qiziqarli ma'lumotlar haqida bilmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum azizlar. Ushbu videoni sizlarga taqdim etishimga turtki bo'lgan kitob Xitoylik yozuvchi Liu Cixinning ilmiy fantastik janrdagi Yer sayyorasining tarixi trilogiyasi kitoblari bo'ldi. Ushbu trilogiya 3ta kitobdan iborat. Birinchi kitob ingliz tilida The Three Body Problem deb nomlanadi. Ikkinchi kitob The Darkest Forest, Tyomniy les deb nomlanadi. Uchinchi kitob Death's End yoki rus tilida Vechnaya zhizn i smerti deb nomlanadi. Video davomida birinchi kitobning sujeti va qiziqarli faktlar haqida gaplashamiz. Ushbu asar juda ham katta muvaffaqiyatga erishgan, dunyo bo'yicha bestsellerga aylangan kitob hisoblanadi. Aslida 2006 yili Xitoy tilida nashr etilgan bo'lsa-da, 2010 yil va undan keyingi yillarda ingliz va boshqa tillarga tarjima qilingan va butun dunyoda o'z muxlislariga ega bo'ldi. Ha, aytgancha, ushbu videoni olishimga yana bir asosiy sabab bu asarning ekranizatsiyasi hisoblanadi. Ya'ni Netflix tomonidan 2024 yil 21 mart kuni chiqishi rejalashtirilayotgan serial. Bu serialda trilogiyaning birinchi kitobi Three Body Problem asari yoritiladi. Treylerlardan ko'rishimiz mumkinki, juda ko'p spetsifiklar mavjud va ekranizatsiyada bizga ko'p narsani va'da berishgan. Serialning ijodkorlari Igra Prestolov serialining ijodkorlari bo'lganligi uchun bu serialdan ham katta muvaffaqiyat kutishimiz mumkin. Bu videoni ko'rish orqali siz oldinda kutilayotgan shov-shuvli serial haqida yaxshigina ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Asar janri va umumiy ma'lumot. Three Body Problem asari Yer sayyorasidagilarning o'zga sayyora vakillari bilan ilk bora muloqotga kirishishi va ushbu muloqotning oqibatlari haqida juda katta masshtabdagi voqealar yozilgan. Ushbu o'zga sayyoraliklar Trisalerian planetasida yashaydigan Yer sayyorasidan 4 yorug'lik yili tezligidagi uzoqlikda joylashgan sistemada yashashadi. Trisalerian sayyorasi joylashgan sistemada 3ta yulduz mavjud bo'lib, asarning nomi ham shundan kelib chiqib 3ta tana muammosi deb nomlangan. Bu Trisalerian planetasi vakillari Yer sayyorasiga qanday niyatda tashrif buyurishi va buning oqibatlarini asarni o'qiganingizda bilib olasiz. Real hayotda ham Quyosh sistemasidan 4 yillik masofada boshqa Alpha Centauri yulduzlar sistemasi joylashgan. Muallif juda mohirlik bilan fizik astronomik faktlarga asoslangan tarzda voqealarni yozgan. Ya'ni har qanday uchratiladigan texnologiya asossiz ravishda yozilmagan. Har bitta texnologiyaning asosi ilmiy faktlarga asosan keltirilgan. Voqealarning qamrovi juda ham katta masshtabda bo'ladi. Bundan boshqa asarlarda bunchalik masshtabdagi voqealar uchratilmagan. Asar insoniyatning yerdan tashqari sivilizatsiya bilan birinchi aloqasi oqibatlarini o'rganadi hamda odamlar va jamiyatlarning noma'lum muammolarga qanday munosabatda bo'lishini ko'rib chiqadi. Ushbu asarning ulkan masshtabda yozilganligi va ilmiy faktlarga asoslanganligi tufayli juda katta e'tiroflarga sazovor bo'ldi. Ushbu e'tiroflardan biri 2015 yili ushbu asar eng yaxshi roman deb topilib, Hugo mukofotini qo'lga kiritdi va Liu Cixin ushbu mukofotni qo'lga kiritgan dastlabki osiyolik yozuvchi bo'ldi. Agar siz siyosiy, ilmiy fantastik, ijtimoiy-iqtisodiy hamda falsafiy g'oyalarni o'zida uyg'unlashtirilgan asarlarni o'qishga qiziqsangiz, bu asarni albatta o'qishni tavsiya qilaman. Biz esa hozir asarning syujet haqida gaplashamiz. Syujet. Dastlab voqealar 1960 yillarda Xitoyda sodir bo'lgan revolyutsiyalar bilan boshlanadi. Asosiy qahramon Yevense u payt yosh qizcha bo'lgan. Uning otasi 1966 yili Xunveybinlar tomonidan o'ldiriladi. Bu orqali bizga Yevensening xarakteri qanday shakllanishi ko'rsatmoqchi bo'lishgan. Keyinchalik Yevenseni qamoqxonaga yuborishadi, lekin aqli yaxshi bo'lgani uchun Qizil Sohil loyihasiga biriktirib, o'sha yerda fizik sifatida ishlatishadi. Qizil Sohil loyihasi aslida o'zga sayyoraliklar bilan muloqot qilish uchun tashkil qilingan bo'ladi. Yevense quyosh yordamida signalni kuchaytirish yo'llarini bilib oladi va bu haqida hech qanday xabar bermasdan buni sinab ko'radi. Oradan 8 yil o'tib, Trisalaris sayyorasidan signalga javob keladi. Bu o'zga sayyoraliklar tomonidan yerga yuborilgan birinchi aniq xabar edi. Xabarda Trisalaris planetasi vakili hech qachon bu xabarga yana qaytadan javob bermasliklarini, aks holda Trisalarisliklar quyoshning joylashgan koordinatasini aniqlab, yerga hujum qilishlari mumkinligini yozgan bo'ladi. Yevense baribir ham Trisalarisga javob yo'llaydi, chunki u
insoniyat yer sayyorasini to'g'ri boshqara olmayapti. Nohaqliklar bu dunyoda juda ko'p deb hisoblaydi va Trisalyarisga xabarni yuboradi va xabarni jo'natganini hammadan sir saqlash uchun Qizil sohildagi rahbari va hattoki o'z erini ham baxtsiz hodisadek ko'rsatib o'ldirib yuboradi. Ancha vaqt o'tgandan keyin Sinxuaga professor sifatida kelgan Evansi boshqa professor neft magnatining o'g'li Mike Evans bilan tanishib qoladi. Evans ham insoniyatga nisbatan g'azabda bo'ladi va o'zga sayyoraliklar bilan tanishishga juda qiziqadi. Evans atrof-muhitning radikal himoyachisi bo'lib, insonlarni dunyoga hukmronlik qilishiga qarshi g'oyada bo'ladi. Evansiga Evansning fikrlari mos kelgani uchun Trisalyarisga xabar yuborgani haqida unga aytib beradi. Evans o'zida bor moliyaviy imkoniyatdan foydalanib, Qiyomat kuni nomli kemani sotib oladi. Bu kemada u ko'chib yuruvchi kosmos bilan gaplashuvchi koloniya hosil qiladi. Trisalyarisdan Evans ham xabar oladi va Evans rost gapirganiga amin bo'ladi. Shundan keyin Evans Yer Trisalyaris organizatsiyasi rus tilida OZT'ni tashkil qilib, unga Evansni rahbar etib tayinladi. Va aniqlanishicha Trisalyaris juda katta kosmik flot bilan yerga yo'lga chiqqanini bilishadi va taxminiy hisob-kitobga ko'ra 450 yil vaqtdan keyin bu flot yerga yetib keladigan bo'ladi. OZT faol tarzda Trisalyarisdan xabarlar qabul qiladi. Evans esa bu xabarlarni hammadan, hatto Evansdan ham sir tutadi. Hozirgi zamonda, ya'ni 2010-yillarga kelib esa fundamental fanlar o'z-o'zidan rivojlanmay qolib, insoniyatning olimlar elitasi pessimistik kayfiyatda bo'lishadi. Juda ko'plab olimlar o'z jonlariga qasd qilishadi. Evansning qizi Yan Dun ham fizika yo'q deb o'z joniga qasd qiladi. Yana bir bosh qahramon Wang Miao ham voqealarga shu davrdan qo'shiladi. U nanomaterallar ustida ishlaydi. Wang Miao g'alati gallyutsinatsiyalar va ko'z oldida sanoq sonlarni ko'radi. Bu narsalar haqida ma'lumot olish uchun Evansning oldiga boradi. Evans esa virtual reallikdagi 3 tane nomli oyun o'ynab o'tirgan bo'ladi. Keyin esa Wang Miao bu o'yinga qo'shiladi. VR ochkini taqqandan so'ng ishtirokchilar xuddi virtual olamga tushib qolgandek bo'lishadi va bu yerda yer sayyorasiga tegishli qoidalar boshqacha bo'ladi. Masalan, quyosh qachon chiqib, qachon botishi noma'lum. Ikkita quyosh ko'ringanda juda qizib ketadi. Yoki quyoshlar uzoqda bo'lganda -200 gradusgacha sovib, xaos erasi kelib chiqadi. 3ta quyosh bir vaqtda chiqqanda esa planeta vayron bo'ladi. Ishtirokchilar o'zlarini Aristotel, Newton kabi nickname bilan nomlashadi. Bu o'yin OZT tomonidan tashkillashtirilgan bo'ladi. Maqsad Trisalyarisdagilar hayotini ko'rsatish hisoblanadi. Trisalyaris sayyorasidagilar o'zlarining bunday noaniq xaos hayotidan chiqishning yechimi yangi sayyora topib yashash deb bilishadi va Evansning xabari tufayli yer sayyorasi haqida bilib qolishadi. 450 yillik sayohatga chiqqan flotning maqsadi jami Trisalyarisliklarni yerga ko'chib o'tishi va hayot qurishi bo'ladi. Tabiiyki, ular yerliklarga hujum qilib, sayyoramizni egallash niyatida. Yer sayyorasida esa BMT va boshqa nufuzli tashkilotlar birlashib, yerga yaqinlashayotgan ushbu flotni kelishiga to'sqinlik qilish choralarini o'rganishmoqchi bo'lishadi. Ularda Evans qabul qilayotgan xabarlar yo'q. Harbiylar birlashib, Evansning Qiyomat kuni kemasini Panama kanalidan o'tayotganda tutib olib, Trisalyaris yuborgan xabarlarni o'qishadi. Kemani tutib olishda va Miao taklif qilgan nanotexnologiyadan foydalanishadi. Xabarlardan ma'lum bo'lishicha, Trisalyaris 450 yilda yerdagilarning rivojlanishi ulg'arnikidan o'tib ketib, kosmik flotni parchalab tashlashdan xavotirlanib, juda bir boshqacha yechim qilishgan bo'ladi. Trisalyarisdagi mavjudotlar kitobda tushunarli bo'lish uchun odamlar ham deyilgan. Aqlini ishlatib, juda rivojlangan pika texnologiya yordamida faqatgina protondan tarkib topgan 11 o'lchamli superkompyuterlar ixtiro qiladi. Ularni safonlar deb nomlashadi. Safonlar 3 o'lchamli dunyoda atigi bitta proton o'lchami bilan teng, bir zumda xabarni boshqa qismlarga yubora oladigan superkompyuterlar bo'lib, Trisalyaris real vaqtda yerda nimalar bo'layotganini bilib turish imkoniyatiga ega bo'ladi. Safonlardan hech nimani berkitib bo'lmaydi. Ular proton o'lchamida bo'lgani uchun hech qanday to'sish imkoniyati ham mavjud bo'lmaydi. Undan ham yomoni, safonlar fundamental fanlar rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Kvantaviy tushunarsizlik keltirib chiqarishadi. Har qanday fizik, kimyoviy, kvant tajribalarini o'tkazishda safonlar xalal berib, kerakli natijalar olishga to'sqinlik qiladi. Aynan shuning uchun ham ommaviy tarzda olimlar o'z jonlariga qasd qilishgan bo'ladi. Ming yillab ishonib kelingan fizik qonunlar dabdurustdan ishlamagandek tuyuladi.
Yerliklerning safonlar mavjudligini bilib qolishganini bilgan trisalaristiklar safonlar yordamida osmonga katta qilib sizlar qumursqasizlar degan haqoratomuz va o'ziga xos ma'noga ega gap yozib qo'yishadi. Undan tashqari OZT tashkiloti doimiy tarzda trisalarist bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashib ularga yordam berib turadi. Yerning sharoitini va insonlarni o'rganishiga hissa qo'shishadi. Hamma insoniyat tushkun kayfiyatga tushadi, lekin ko'pchilik oldinda kelayotgan urushga tayyorgarlik ko'rish choralarini o'ylashadi. Jumladan, Shitsian ismli detektiv ham bu ishda asosiy rol o'ynaydi. Yevensi qamoqqa olinib, harbiy nazorat ostida bo'ladi. U yana o'sha Qizil sohilga borib, o'zining bitta tugmachani bosishi orqali yer sayyorasining taqdirini butunlay o'zgartirib yuborganini eslaydi. Va birinchi kitob shu joyda tugaydi. Videoning boshlanishida aytib o'tilgan qora tuyni, yorug'lik tezligidan tezroq uchish va shunga o'xshash qiziqarli faktlar kitobning 2- va 3- qismlarida yozilgan. Ular ham shunchaki qora tuynik bor yoki yorug'likdan tezroq yurdik degan so'zlar bilan emas, juda ham tushunarli ilmiy faktlar bilan yozilgan. Sujetdan ma'lumki, asar juda ham ko'plab hayratomuz va keng qamrovli voqealarga boy. Bu voqealarni tasavvur qilib o'qishning o'zi ham alohida bir mahorat. Trilogiyaning 2- va 3- kitoblari haqida ham alohida videolar chiqarishni rejalashtirganmiz. Kanalimizni kuzatib borsangiz, ushbu videolarni ham ko'rasiz. Trilogiyaning asosiy va qiziqarli voqealari 2- va 3- kitobda mavjud. Shaxsan mening fikrimcha, 3- kitobda hamma savollarga javob topilgan va eng qiziqarli qismi ham 3- kitob. Bu asar sizlarda qiziqish uyg'otdimi? Izohlarda sizning fikringizni kutamiz.